Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz hozir Tasarg'on Gulobodda biz. Bu yerda Hadiya xolamizni 43 yoshlar bilan tavallud ayyomlari bilan xursand qilib tabriklaymiz. Qolaversa Sitora degan singlimiz bor. U kishiga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Mehroch akamdan, Rossiya diyorlaridan. Mehroch akamning ayollari Shahzoda opamga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Hadiya opam 43 yosh, Sitora opam 20 yosh, Shahzoda opam 23 yosh. Kiramiz, Mehroch akamga salomlarni yetkazib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Va hurmat va ehtirom bilan mana shu bandi sahnamizga, endi maydonimizga Hadiya xolamni, Hadiya xolamni taklif qilardim. Siz ham tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, Hadiya xolam. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun kelgandik. Endi qarsak cho'ysak bo'ladi albatta. Tavallud ayyomingizga sog' salomat bo'ling. Bugün sizga nasiya devlardan alangalik salomlar. Sog'inchli salomlar olib keldik. Mana shu mehribon o'g'lingiz Mehroch akam bugun bizani xonadonimizga mehmon bo'ling. Mana mehribon jannat makon onajonimni tabriklab qo'ying. Bugun onajonimni tug'ilgan kunlari deganda mana shu ajoyib bo'lgan kunlar aynan siz uchun bitta gulrang qarsaklar bilan birgalikda tavallud-ingizni kutlaymiz. Sog' salomat bo'ling. Hatto shunaqa bayram bo'lsin. Mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yurgan yuzingizdan kulgi tabassum arimasin. Mehroch akam aytdilarki, onamga chiroyli gullaringizdan olib boring. Mani mehribon onajonim juda chiroyli. Man uchun dunyodagi eng chiroyli ayol bu mani onajonim bo'ladilar. Man xohlardimki, onajonim har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar. Alloh o'zi o'z panohida asrasin onamni deb sizga mana shu dunyodagi eng aziz kitob bo'lgan Qur'on kitob, joynamoz, tasbihlarni ham aynan siz uchun berganda bunga ham bitta qarsak cholib qo'ysak bo'ladi albatta. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Mana shu Rossiya diyorlaridan sizga alangalik salomlar, sog'inchli salomlar. Akam aytdilarki, men o'zim uzoqda bo'lsam ham o'rtamizda yo'llar, masofalar bo'lgani bilan biz yurakdan yaqinmiz onajonimizga. Qalban yaqinmiz. Nimagaki onajonim 9 oy bizani yuraklari ostida ko'tarib yurganlar. Yana tug'ilganimizdan keyin 4-5 yil qo'llarida ham ko'tarib yurganlar. Ta'lim tarbiya berganlar, voyaga yetkazganlar. Bu uchun biz nima sovg'a olsak ham onamni qarzlardan uzolmaymiz. Onamizdan qarzimiz juda ko'p. Men xohlardimki onam har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar. Bizlarni ko'tarib katta qilgan qo'llari dard ko'rmasin. Onam umuman dard ko'rmasinlar. Men onamni juda sog'inganman va juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Men balki o'zlarga aytmagandirman, lekin men onajonimni juda yaxshi ko'raman. Mana shu so'zlarni yetkazib qo'ying deganlar. Har doim mana shu akamlar baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizdan kulgi tabassum arimasin. Qalbi hammasi emas. Mana shu Mehroch akam aytdilarki, men o'zimni ham tilisxonlarim bor. Qalbimdan, yuragimdan chiqqan ajoyib so'zlarim bor onamga. Mana shuni yozib beraman. Mehribonimga, onajonimga o'qib yetkazib qo'ying degandilar. Endi ruxsatingiz bilan aynan siz uchun yozilgan ajoyib tilisxonlari Mehroch akam nomlaridan. Onajonim deb boshladilar. Ona diydoringiz naqadar yaxshi. Ona so'zlaringiz bilan yoqimli. Mehr quyoshingiz olamning naqshi. Men sizlar baxtliman. Judayam baxtli. Qancha mehr mavjud menda bilmayman. Ammo bilganim shu bari siz uchun. Men sizni hammadan yaxshi ko'raman. Bundan ortig'iga yetmaydi kuchim. Men qancha qilsam ham xizmatingizni qarzimni uzmoqqa yetmas hayotim. Adog'i ko'rinmas himmatingizni siz mening borlig'im, sizsiz bayotim. Sizni ta'riflashga ojiz tilimdan she'r bo'lib qog'ozga uchdi shu so'zlar.
Men faqat xohlayman shuni dilimdan hamisha sevinsin sizdagi ko'zlar. Sizni tarbiyangiz bizga bo'lgan jon. Sizni duoyingiz mandan ko'p doim. Takror qilayapman sendan iltijo. Onamni panohdan asra Xudoyimda mana shu joy bo'lgan dilizxorlarni aynan siz uchun yozib berganlar. Tavallud ayyomlar yana bir bor muborak bo'lsin. 43 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Hali bu hammasi emas, shu yerda mehmon chaqamiz singillari bor ekan, Sitora opam shu yerdami? Sitora opa keling, sizni ham tavallud ayyomlaringiz bilan tabriklab qo'yaylik. Mana shu joy bo'lgan kunlar aynan siz uchun mehmon chaqam nomlaridan. Sizga muborak bo'lsin tavallud ayyomlar. Qarsaklar ovozi eshitilmayapti. O'zi faqat siz qarsak cho'lib turgan ekaningiz shu yerda. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Va mana shundan joy bo'lgan ayiqchilar ham aynan siz uchun mehmon chaqam nomlaridan. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Sog'-u salomat bo'ling. Aytiladiki, Sitora mani sirdoshim bo'ladi. Jonim, jigarim. Men juda yaxshi ko'raman va juda qattiq hurmat qilaman. Har doim men xohladimki, o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib yursin. Hali bu 20 yoshning yana 20-tasini ko'rsin. Men shuni xohlayman. O'zim uzoqda bo'lganim bilan men jonim, jigarimga qalban yaqinman. Har doim sog'-salomat bo'lsin deganlar. Hali bu hammasi emas, yana mehrojaganmi ayollari bor ekan shu yerda. Sharzoda opam shu yerdami? Sharzoda opa sizga ham tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. 23 bahorlar, 23 yoshlar muborak bo'lsin. Sizga ham ajoyib bo'lgan gullar berib olganlar. Bitta qabul qilib olasiz. Albatta mehroj akam nomlaridan. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling mana shu mehroj akam bilan. Baxtli bo'lishingizga men o'zim tilakdoshman. O'zim nomidan barchalaringizni qolaylasa jamoamiz nomidan ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sog'u salomat bo'lib yuringlar. Mana shu olis o'lkalarda bo'lishlarga qaramasdan sizlarga ajoyib sovg'a salomlar berib o'tdilar. Va aytdilarki, mani yaqinlarimda, mani jonu jigarlarimda yaxshi tilaklari, yaxshi niyatlari juda ko'p. Ajoyib tutlar olib borib, ustiga shamchiroqchalar qo'yib boring. Hammalari birgalikda yaxshi niyatlar qilib, uflab uchirib bersinlar. Xudo xohlasa, kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklariga yetishib yuradiganda, mana shuni yoqib beraman, endi yaxshi niyatlar qilamiz birgalikda. Marhamat. Yüzünüzden külgü teması, maraması, bana şu Mehroj akamdan sizge bugün yakşı tıraklarını eşittiyiz. Eğer sizde Mehroj akamda yakşı tıraklar bulsa, bana şu kamerayı kaydık olsayız, Xudo xohlasa albatta ko'radilar. Marhamat. Avvalam bor, sizlerge ham rahmat. İlohim, farzandlarim menga Alloh tomonidan bergan omonatdir. Bu Allohim shu farzandlarimni o'z panohida asrasin. Mehrojon, senga katta rahmat. İlohim, umring uzoq bo'lsin. Allohim o'zi asrasin. Senga katta rahmat, bolajonim. Kutmagandim. Rahmat, salomat bo'ling. Nega kutmaysiz? Shunaqa insonni dunyoga keltirib, voyaga yetkazasiz-u, nega shunaqa narsalar kutmaysiz? Albatta, qanaqa tarbiya bersangiz, shuni javobini olasiz deyishadi-ku. Mana shunaqa mehribon farzand dunyoga keltiribsiz. Endi Xudo xohlasa kelajakda huzur halovatlarni ko'rib yuring, har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Marhamat, agar akajoningizga gaplaringiz bo'lsa, eshitamiz, marhamat. Avvalambor akajon, sizga kattakon rahmat. Bizni umuman kutmagan edik buni, bu surprizlar edi. Qachon kelasiz? Tezroq keling, endi ana o'g'ilchangizni qarang, katta bo'lib qoldi. Rahmat kattakon. Rahmat, salomat bo'ling. Bitta guldirab sizlar albatta. Marhamat. Yo'qmi? Siz demak sog'inmaysiz, aytingiz. Bir nima deb qo'ying, marhamat. Mehmon chaqirgan. Mayli, majburlashib, tavallud ayyomlar yana bir bor muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'linglarimda shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettirsak, yaxshi qo'shiq qo'ysak, o'yin kulgi qilsak, bayram bayramday bo'lsin. Svet yo'qligi bizga ta'sir qilmaydi. Marhamat, yuragida o'tirganlarni davra markaziga taklif qilamiz. Hammasini o'rta yo'lda qoldiramiz.
Endi shunday chiroyli bayram odamlarda tanirsan marhamatga muhrlar. Chiroyli bilan rasmlar yo'llaydik. Xat esdalikka qoladi. Xabarbatda mehrojakarga yuboramiz. Marhamat, kim ila? Hammani chiroyli qilib rasmga olsinlar. Gapdagi navbat fotosessiya.